Sputnik V. Shu kunlarda Rossiyada koronavirusga qarshi emlash ishlari boshlandi. So'z hozircha poytaxt Moskva va 40 mingga yaqin ko'ngilli haqida ketmoqda. Vaksina 3-chi bosqichda sinab ko'rilayotir. Sinovga hamohang tez orada koronavirusga chalinishga moyil odamlar ham emlanishi aytilmoqda. Xabarlarga ko'ra, Rossiya mudofa vaziri Sergey Shoygu, Moskva shahri meri Sergey Sobyaninlar allaqachon o'zlarini emlatib bo'lishgan. Ularning saflariga qator kompaniyalar rahbarlari ham qo'shilishgan. Xuddi shu manzarada prezident Vladimir Putinchi degan savol o'rtaga chiqqan. Jurnalistlarning bu savolga hatto Rossiya prezidenti matbuot kotibining shaxsan javob berishiga to'g'ri kelgan. Dmitriy Peskov savolga unchalik ro'yxushlik bermay javob bergan. Qachon lozim deb topsa, bu haqda prezident Putinning o'zi ma'lum qilishini aytgan. Rossiya vaksinasi dunyodagi rasman qayddan o'tgan birinchi vaksina bo'ladi. Uni shu yil avgust oyida shaxsan Rossiya prezidentining o'zi taqdim etgan. Prezident Putinga ko'ra, u koronavirusga qarshi lozim darajada qarshilik ko'rsata olgan. Vaksina barcha tekshiruvlardan o'tgan, allaqachon o'zining qizlaridan biri ham emlangan. Rasmiy xabarlarga ko'ra, bu vaksinani sotib olish bo'yicha O'zbekiston va Rossiya o'rtasida ham muzokaralar boshlangan. O'zbekiston bu xususda balki shu kunlarda qandaydir bir to'xtamga kelishi mumkin deb aytgan O'zbekiston tomoni. Ekspertlar esa Rossiya vaksinasining bunchalik tez tayyor bo'lganidan hali hanuz xavotirda. Ularning aytishlaricha, bu ishning shoshapisha qilinganiga dalolat bo'lishi mumkin. Bloomberg esa hali yozda o'zining shoshuvli xabari bilan ko'pchilikning e'tiborini o'ziga tortgan. Nashr Rossiya elitasi allaqachon o'zini koronavirusga qarshi emlatib bo'lganini da'vo qilgandi. So'nggi kunlarga kelib, Rossiyada ham yana kundalik koronavirusga chalinish hollari jiddiy orta boshlagan. Xuddi shu fonda Rossiya o'zining ikkinchi vaksinasini yaratishga kirishganiga oid xabarlar ham olingan. Hozir dunyoda 100dan ortiq vaksina ustida dastlabki ishlar olib borilmoqda. Faqat sanoqli vaksinagina insonlarda sinab ko'rilayotir. Ishlar jadallik bilan bormoqda. Ammo aksariyat ekspertlar shunda ham vaksina faqat kelasi yil o'rtalariga borib tayyor bo'lishi mumkin degan o'yda.